Assalomu alaykum, aziz qarindoshlar, qanday ahvolinglar, yaxshi o'tiribsizlar? Bugun darsimizning davomi yana 6-dars keldik. Ya'ni odamlar nimishqa bir-birini xato tushunadi degan dars. Hamda bugungi bu darsimizni boshlashdan burun biz oldingi 5 qatimliq darsimizda tunishtirib o'tgan 3 xil holatni yana bir eslab o'taylik. Yana biz birinchi holatni ota-ona holati degandik. İkinci holatni balalik holat, üçüncüsini yetilgan holat degan. Yani ularning yana ota-ona holatni mo ikkiga ayirib, birinchi xil holat balalarni rag'batlantiruvchi, ya'ni rag'batlantiruvchi ota-ona yoki qo'g'dug'uchi ota-ona, ikkinchisida tanqidlaguvchi ota-ona deb ayirgan. Balalik holatni mo erkin bala, yani free child, ikincisi adapted child, maslaşkan bala deb ayırgandık. Onun başka üçüncü alet ne? Yitilgen alet dedik. Endi şu üç xil alet arqılıq endi bu adamlar özara münasibet elip bağanda paranlaşqa vaqtida fakat biz gap sözler bilenlam paranlaşmayımız, belki içimizdeki şu üç xil alet bilen paranlaşımız. Hem de şunun için bu derslikimizde biz neymişqa bazı paranlarını naitli ravan davamlaştıra alayımız. Yani bazı da olsa kiçikkina bir gapdan başlanıp çoğun talaş tartışlarga, cengizidellerge özgürüp gidişke sebepçi buludu. Biz hem de bunu düşünüş için transaction, yani muamele degan bir uqumni bilishimiz gerek. Hem de bu transaction muameleni bilishdan burun biz yana bir kichkina bir misol bilan tushunib boqaylik, yani bir hikoya, kichik misol bilan. Bir davomli uyga ishdan tushiblam, mesela saat 6'da işten düşüp öyge 6:20'de kep oldu deyli. Davamlıq muşundaq öye qaytib keldiğen bir kişi bir günü tuyuqsuz saat 9'larda öyge qaytib geldi. Şunu olan ayalı, "Oy, bugün keç qapsız go" deb so'radi. Hem de bu yerda yo'ldoshi sen beni sorak kıyıkçılık olap kettin memde. Men keç kaldın mı, kalmadın mı dep meni sorak tatıp atam sen. Dep cevap kaytı de. Şunu olan bu ayalının kiçikkinam bir addi bugün keç kapsız bu degan sualı yoki bir cümle sözü Cengizdelge aylanıp ketdi. Nima uchun bu yerdagi bu kichkinam bir cümle so'rab qo'ygan, yani ayolininki bu kech qolganlikning sababini bilish uchun so'ragan savoli Cengizdelge aylanib ketadi. Chunki ular so'zlar bilan emas, balki ichki holat bilan paranglashdi. Hem de bu yerda Erik Berne muamele degan atalg'ini, yani transaction degan atalg'ini nim deb aniqlama bergan bu atalg'i deganda odamlar, yani ikki odam paranglashganda faqat so'zlarla almashtirish elib bormaydi, balki ularning ichidagi biz o'rganib o'tgan 3 xil holat, ota-ona holati, bola holat va yetilgan holat bir-biri bilan aloqalidi degan. Biz bunu transaction deymiz. Hem de bu halet, şu muameleni, yani transaction'ni tövendekidek iki türge ayırgan. Yani birincisini complementary transaction dedi. Bunu Uygurca desek maskegen muamele. Maskegen muameleni düşünüş için biz abayqı keltigen misalımızga qaytib o'taylik. Yani ayali yo'ldashini "Voy, bugün keç qapsız go" deb so'radi.
yo'ldishimi buningga nisbatan ayolim mendan ensirab qopdi-da. Nemishqa kech qolganimning sababini bilgisi bor ekanda deb o'zininki kech qilish sababini yoki idorasida, xizmatida bir sabab bilan aldirashlab kech qoldimi yoki yo'l bo'yida ya bir sabab bilan aldirashlab yoki bir sabab bilan kech qoldimi sababini tushuntirib qo'ydi, sababini aytdi. Shuning bilan bu ravon so'zlashish ravon davomlashdi. Biz buni complementary transaction deymiz. Ya'ni mos kelgan muomala deymiz. Endi bu holat qanday holat bo'ladi deganda biz o'rgangan holatda ayoli yetilgan holatda so'radi, javob qaytaruvchi yo'ldishimi yetilgan holatda javob qaytardi deymiz. Endi bundan boshqa yana bir misol keltirsak, bir bola dadasidan "Dada, men qo'rqatyman" dedi. Bu chaqda dadasi "Qo'rqma bolam, men yaningda bor" dedi. Bumi naytda sog'lom aloqa. Ya'ni birsi bola holatda, yana birsi qo'g'dig'ichi ota-ona holatda javob berdi. Bu naytda sog'lom holatda paranglashib oldi. Endi ikkinchi xil muomala bo'lsa cross transaction, ya'ni kesishgan muomala. Endi bu kesishgan muomalada avvalgi misolimizni qaytib kelamiz. Ya'ni ayoli "Nimishqa kech qoldingiz" deb so'radi. Yo'ldoshi sen meni endi boshqa o'g'idek bo'lib ketdingmi? Meni so'roq tatqidek qanday yo'g'onning bo'lib ketding sen deb ochiqlandi. Shuningla ayolim men bu sizga nimishga kech qolibsiz deb ensirab shunda so'rag'inimga shuncha ularni ochiqlab ketamsiz dedi. Bu ikkisini bilan jangijdel boshlanib ketdi. Bu yerdagi holat nima bo'ldi? Qaysi holatda bo'ldi? Endi bu yerdagi holat talash tortishdan paydo bo'lishi iri buni tanqidlig'ichi ota-ona holatida javob qaytardi. Ya'ni critical parent holatida. Ya'ni bu deganlik shu yo'ldishi kichik vaqtida ota-onasi, boquvchilari, atrofidagi buva, mo'minlari, cho'nglar, maktab, jamiyat qatorliqlardan ashundaq bir tanqidlangan vaqtida, jazoga uchragan vaqtida, kech qolsa ayiblangan vaqt, kichik vaqtida ayiblangan, hattoki tayoq yegan, mushundaq sababdan, mushu jarohatlar tufaylidan tanqidlangan, ya'ni buni biz tanqidliguvchi ota-ona deydiq-ku, misholat. Mushu sababdan ayolining oddiy bir so'ragan savoliga ochiqlab ketdi. Sen meni boshqa o'g'idek bo'lib ketdingmi deb. Biz buni nima deymiz? Cross transaction deymiz. Bu mana bir oddiy bir jumla jidal majroga sabab bo'ldi. Demakchi, endi biz bulardan nimani bilib ola olamiz deganda, biz bulardan insonlar o'zaro aloqa qilgan vaqtida faqatlam so'z almashtirmaydiganligini, ularning ichidagi mushu 3 xil holat, bola holat, ota-ona holati va yetilgan holat qaysi holat ustunlikni egallasa yoki shu holatda parang bo'ladiganligini, shu holat shu parangning ravon bo'lishi yoki jidal majro bilan fuqishmaslik sabab bo'lishiga sabab bo'lganligini bilib olamiz. Endi shunga bu yerda muhim bilib olish tegishlik, bu darsimizda muhim bilib olish tegishlik narsa nima deganda, ko'pincha jitallar so'zlarning o'zidan emas, balki ularga bergan ma'nimizdan keladi degan bir haqiqatni xulosalaymiz. Shunga bir o'xshash bir jumla bir odamga oddiy savol bo'lishi mumkin, yana bir odam uchun bu tanqid
yoki hurmatsizlik bo'lib anglishi mumkin. Shuning uchun biz amaliy turmushimizda ko'ramiz, mush WhatsApp gruppalarida ko'ramiz, ma'lum bir odamningki bir jumla so'zi yoki bir jumla gapi ba'zi odamlarda mushundaq tanqid, meni tanqid qilyotidi, menga hurmatsizlik qilyotidi degandek tarjima yoki ma'no berganlik uchun u shu yerdan hujum qo'ydi, jidal majrosi sabab bo'ladi. Shuning uchun biz bugungi bu darsimizga asosan dars oxirida sizlarga mundaq bir topshiriq o'rlashtiraman. Ya'ni bugun bir parangni eslab yiqing. Kim bilan bo'lishdan qat'iy nazar bir bo'lgan parangni eslab yiqing. Endi bu parang orqali o'zingizdan tövendikidek savol so'rab yiqing. Birinchisi, men mush parangda qaysi holatda gap qildim? Ya'ni shu xil holatniki, bola holatdimi, ota-ona holatdimi yoki yetilgan holatdimi? İkincisi, qarshi taraf qaysi holatdan javob berdi? Uchinchisi, agar men yetilgan holatda javob bergan bo'lsam, natijada o'zgarish bo'lamdi, bo'lmamdi. Bu meşq kundalik aloqamizni texmo angliq qilishga yordam beradi. Shuning uchun sal qaramay mush meşqqa ahamiyat berishingizni umid qilaman. Endi bugungi xulosa nima deganda, bugungi eng muhim jumlamiz ko'pincha vaqtda biz so'zlar bilan emas, ichimizdagi holatlar bilan paranglashimiz. Agar biz buni tunusak, nurg'un tushunmaslik va talash tortishlarni azayta olamiz. Shuning bilan bugungi darsimiz mushada oyoqlashadi. Endi biz kelarki darsimizda hayotdagi 4 asosiy pozitsiya, ya'ni life positions deymiz. Buni bilan tanishamiz. Buningda men yaxshi, senmi yaxshi deb yashaydi ba'zilar. Yana ba'zilar men yaxshi emas yoki boshqalarga ishonmayman deb yashaydi. Yani bu yerda 4 xil pozitsiya bor. Mushu 4 xil pozitsiya bilan bir tunishib o'tamiz. Buni biz kelar qatimliq darsimizda davomlashtiraylik. Bo'ladi demsa, Allohga emanet.